Rossiyada, xususan Sankt-Peterburg shahrida ishonchli arendaga yoki выкуп ga taksiga mashina izlayotgan insonlar bo'lsa, sizlarga biz Express Auto taksoparkini topib qo'yganmiz. Ishonchli, yaxshi mashinalarni shu yerda arendaga yoki выкуп ga olsanglar bo'ladi. Bizning yangi logotipimiz bo'ladi. Inshaalloh, Piterda har bir mashinamizda shu logotiplarni ko'rasizlar yaqinda. Bu taksoparkda nafaqat arendaga, sizlar xohlagan modeldagi mashinalarni выкуп ga ham albatta olsanglar bo'laveradi. Aynan Express Autoga Sankt-Peterburgga murojaat qilasizlar. Qulay narxlarda kelishuv asosida sizlarga выкуп ga beriladi. Xohlang oqini, xohlang qorasini, xohlang qizilini litsenziyalari bilan aynan taksiga mo'ljallab sizlarga to'g'irlab tayinlab berishadi. Hozir sizlarga narxlar bo'yicha Rafa akam tushuntirib beradi. Bizda tarif комфорт Kai G5, Geely Coolray, Geely Emgrand. Жада калса тариф комфорт плюска Belgi X70, Geely Atlas Pro. Express Auto'ning yangi logotipini ko'ryapsizlarmi? O'zi ham g'ajib boraman deyaptimi? Kimda kim Sankt-Peterburg shahrida xuddi shu logotip bilan mashinalarni ko'radigan bo'lsanglar, Meni, Hurmatullohni, Hayotbekani, Asadbekni отметка qilinglar история ga, biz дагы sizlarni отметка qilamiz. Ko'cha kuyda bemalol rasmga olsanglar, avtomatik WhatsAppga kirib ketasiz, to'liq informatsiya olish imkoniyati bo'ladi.